Assalomu alaykum, hurmatli Afroganus kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan Umurzoq O'rolov. Bugungi darsimizda ko'rsatkichli tenglamalar mavzusi ostidagi keyingi C qism misollarini birgalikda qarab o'tamiz. Demak, birinchisi 79-chi testimizdan boshlangan ekan. 3x 9 darajasi 3 2y plus 1. Uchlarni tashlab yuborsak, x teng bo'ladi 2y plus 2 ga. Mana bu yerdan minus x bu tarafga va 4y bu tarafga olib o'tamiz. Ya'ni x teng bo'ladi 5 minus 4y. Ikkalasini bir-biridan ayirsak, x x 0, 2y'dan 4y'ni ayiramiz minusdan 6y bo'ladi. 2'dan 5'ni ayiramiz minus 3. Demak, y 6y teng bo'ladi 3 ga. Y teng bo'ladi 3 taqsim 6 ga yoki 1 taqsim 2 deymiz. Endi x ni hisoblaymiz. X ni hisoblash uchun x ni o'rniga y ning o'rniga hozir topilgan qiymatni qo'yamiz. 2 ko'paytirilgan y, ya'ni 1 taqsim 2 plus 2. X 3 ga teng bo'lar ekan. Ya'ni x 3 y 1 taqsim 2. Javobimiz esa 3/2. 80-chi savol. Bu yerda ham deyarli shunga o'xshagan misol. 3 2y deb yozamiz. 3 larni tashlab yuborsak x minus y, x minus 1 teng 2 kerak. Bu yerda esa 2x minus y teng 5. Hisoblaymiz tepadan. X ni topib olsak, x teng bo'lar ekan 2y plus 1 ga. X ning o'rniga qo'yamiz. 2, x ning o'rniga 2y plus 1 minus y teng 5. 4y plus 2 minus y barobar 5. Dur, y'den y'ni ayırsak 3y 2'ni ayıramız. Y teng bo'ladi 1'ga. Demek y 1'ga teng bo'lsa x'ni hisoblaymiz. X barobar 2 ko'paytirilgan mana bu y ning o'rniga 1 plus 1. Natija 3. X 3'ga teng. Y 1'ga. Bizdan x minus y so'ralgan ekan. X 3, y 1. Natija 2. Ha javob. Bu 80-chi test. Endi 81-chi testimiz bilan tanishamiz. 81-chi testimizda 4 ni 2 2y ko'rinishida yozamiz. Ikkilarni tashlab yuborsak, u holda ko'rinish x plus 1 teng 2y ga. X plus y teng minus 4 ga. Ayirib yuboramiz. X dan x ketadi, 1 dan ayiramiz y ni 1 minus y, 2y dan ayiramiz minus 4 ni plus 4. Demak 1 minus 4 2y plus y ko'rinishida yozib boramiz. Minus 3, 3y. Minus 1, y. Y minus 1 ga teng. Bu holda x ni topib olamiz. X plus 1. Mana bunga qo'yapmiz. 2 ko'paytirgan minus 1. X teng minus 2 minus 1. Ya'ni minus 3. Savol. Minus 3 ga qo'sh minus 1 ni deb so'ralgan ekan. Minus 4 bo'ladi. Xo'sh. Demak bu javob. Yo'q, adashildi. Y minus x so'ralgan ekan. Y minus x. Mana bu qaraldi. Y minus 1 ayrilgan minus x, ya'ni minus 3. Javobimiz 2 bo'ladi. C varianti. Endi 82-chi savolga to'xtalib o'tamiz. 82-chi savol. Mana bu 4 ni biz quyidagi tartibda yozamiz. 2x 2, 2y plus 1. İkilerini taşıyıp olsak, x teng bo'ladi 2y plus 2 ga. Bunu tenglashtiramiz. 3x, 6 minus 2y. Qo'shsak, 4x bo'ladi. Bu 8. X teng bo'larken 2 ga. X 2 ga teng bo'lsa, y topamiz. 2 barobar 2y plus 2. Y 0 ga tengligi ko'rinadi. Kelasi yig'indisi so'ralgan, 2 ga 0 qo'ysak, albatta 2 bo'ladi. 80 3-chi savolimiz. Xo'sh. 2 4x mana bu 4 ni biz 2a deb yozamiz darajasida. 32 esa 2ning 5-inchisi. Demak 4x plus 2a barobar 5. Ko'paytiruv bo'lganligi uchun mana bu yig'indi bo'lyapti. Endi mana bunga kelsak, 3x 3a 23 ni 3-chi darajasi. X plus a teng 3 ga. Tepani pastni 2 ga ko'paytirib 4 ko'paytirib
ayırsak, tur x'ler ketadi. 2 adan tur anarsak, minus 2 a. 5 tane ersek bunu 2'de, minus 7 a teyip buladı. 3 adım g. S cevabı iken. Kengi savalımız, 80. Birinci, 84. saval. Misal, başıdan korun tuttu, x ham, y ham bir ge teyip bulsa, bunlar o zaro teyipini tamamlaydı. Demek, y'ni ornege, y'ni ornege, kudagini biramız. Y tengeyken, demek bana bunge. Bu halde, y ulusu, y teng, x'ni to'rtinchisi. Bana bu y'ni ornege, buna var koyabız. Yani, x ulusu, y'ni, ulusu, y'ni derecesi, bana bu x'ni to'rtinchisi. X, y teng, x'ni to'rtinchisi. X'la kıskaradı, demek y to'rtga tengligi. Kelib chiqadi. Y 4 bo'lsa x ni topamiz. X y to'g'riga 4 beramiz. Va 4. Bu x kvadrat 4, ya'ni x teng bo'ladi plus minus 2. Yuqorida x musbat bo'lsin degan ifoda bo'lganligi uchun x 2 olamiz. Ya'ni ikkinchi qiymat ham topildi. X ikkinchi nuqta ham 2 ga teng ekan, y 4 ga teng ekan. Sistema ildizlarining foydalanuvchi nuqtalari orasidagi masofani toping. İki nuqta orasidagi masofani topishimiz kerak ekan. İkkita nuqta bor. Tildan ham endi ular orasidagi masofani topamiz. Demak, ikkita nuqta orasidagi masofani topish formulasida x1 - x2 y1 - y2 kvadrat formulasidan foydalanamiz. D barobar mana bu x1, bu x2. Birdan 2 ni ayiramiz, kvadrat. Bu y1, bu y2. Birden doğru ayıramız kvadrat. Neticede 1 plus 9. Yani ildosti 10. S cevabı olar iken. Kenge. Savalımızga 7 nabat. 9. 729 9 3. Yani x plus y teng boladı 3 ke. 9 lan kıskartırı borsak. Bu 1 ise 3'nin 0. 3 lan kıskartırsak. Demek x minus y minus 1 teng bo'ladi 0 ga. Qo'shib yuboramiz. X ga x qo'shsak 2x minus 1 teng 3. 2x teng 3 plus 1. X teng bo'ladi 2 ga. Xo'sh, x 2 ga teng bo'lsa y ni topishga harakat qilib ko'ramiz. Y 1 ga teng bo'ladi. Chunki mana bu yerga x o'ri 2 plus y barobar 3 bo'lib turibdi. Bu yerdan y topsak 1 kelib chiqadi. Bizden x'nin kvadrat minus y'nin kvadratı so'ralgan. X'nin kvadratı minus y'nin kvadratı. 3 degan cevap bo'lar ekan. S variantda. Keyingi savolimiz bu 86-savol bo'ladi. 86-savol uchun. Xo'sh, dastavval do'stlar mana bu yerda x teng bo'ladi y plus 1. Barobar 27 uchun 3-chisi. Bu yerda x 2y - 5 teng bo'ladi 3 ning -1-chisi. Xo'sh, endi x ning o'rniga 3-chi darajani olsak tepada x ning x y - 1 taqsim 3 barobar 3 ga. Mana bu 3 ning o'rniga shu ifodani olib kelib qo'yamiz. X 2y - 5 barobar bu 3 ning o'rniga x, y plus 1, taqsim 3, ne minus 1-ci darajasi. Bu ikkalasida x 1 xil bo'lguncha tashlab boramiz. 2y minus 5, ko'paytiramiz bunu. Minus y plus 1, taqsim 3, minus 1-ni ko'paytirdik. Umumiy maxraj 3 berib boramiz. 6y minus 15, barobar minus y minus 1. Minus ta'sir qildi. 6y plus y minus 1. Ta plus 15 tartibida yozib olamiz. 7y teng 14 ga. Y teng bo'ladi 2 ga. Y 2 ga teng bo'lsa x ni hisoblaymiz. Mana bu yerda hisoblasak bo'lar ekan. X 2 plus 1 teng 3 ning 3-chisi. Demak, x ning 3-chisi 3 ning 3-chisiga teng. Bu holda x 3 ga teng degani bo'ladi. Mana bu uchlarni qisqartirsak. Javobimiz 3 u 2 degan javob bo'ladi-yu, D javob. Keyingi savolimiz bu 87-chi. X ning y darajasi teng 9. 324 ning 1 taqsim y darajasi 6x. Bu yerda x ni teng deymiz. Ikkalasida ham y asosiga ko'ra
Y ko'rsatkichi ildiz olib yuborsak x teng bo'ladi. Mana shu tartibda. Ya'ni 9 1 taqsim y ko'rinishida olsak bo'lar ekan. Hisoblaymiz. 324 1 taqsim y barobar 6 ko'paytirilgan 9 1 taqsim y. 9 1 taqsim y ko'paytirib bu tarafga bo'lib o'tadi. Ya'ni 324 1 taqsim y ni bo'lamiz. 9 1 taqsim y barobar 6. 324'ü 9'a bölsek. Demek 3'te 3'e bölsek 108, 36 olarak. 36 1 taksim y ten 6. Bu aynı payda 6 2 taksim y ten 6. Birincisi. 2 taksim y ten 1. Y ten 2 degen cevap olarak. Y 2'ye ten olsa x'ni topşimiz gerek. Bana bir yerden topsak olarak. X y'de o'rniga 2 yozamiz, teng 9. X teng bo'ladi. Plus minus 3 bo'ladi. Biz faqat 3 ni olamiz, minus 3 ni olmaymiz. Sababi mana bu yerda x minus bersak, minus 3 bersak, minus 18 chiqadi mana buning javobi. Bu esa minus 18 ga teng bo'lishi mumkin emas. Demak, javobimiz sistemas nechta yechimga ega? Bitta yechimga ega, 3 u 2 bitta nuqtadan iborat chunki bu. Navbatdagi savolimiz 88-chi savol. Ya'ni bu yerda 2x plus 2y barobar 5 va 2x plus y teng 4. O'yinni unchalik cho'zib o'tirmadim. X ni o'rniga 2, y ni o'rniga 0 bersam to'g'ri keladi. Deylik, 2 ning kvadrati 2 ning 0-inchisi 5 bo'ladi yoki 2 2 plus 0, 4, o ham 4 ga teng bo'ladi. Yoki teskarisi aksincha. Y 2, x 0 desak ham shunday to'g'ri keladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, ikkala holatda ham, xoh bu holat bo'lsin, 2 0, xoh 0 2 bo'lsin, ularning ko'paytmasi baribir 0 chiqadi. Bizdan aynan shularning ko'paytmasi so'ralgan. To'liq qilib ishlab o'tirmadim, ko'rinib turgan narsani tezroq ishlashga harakat qildik. Xo'p, keyingi savol 89-chi. Ko'paytiruv bo'lgan hisobiga x kvadrat plus y kvadrat teng mana bu 64 va 2 ning 6-chisi. Ikkalasini qisqartirib 6 ga tenglashtirib yozyapmiz. Bu yerda ham 8 3 taqsim 2 bo'ladi mana bunaqa. X y teng bo'ladi 3 taqsim 2 ga. Ikkalasini qisqartirib yozdik. Xo'p, mana bu 2 bo'lib bu tarafga ko'paytirish qilib o'tkazamiz. Ya'ni x kvadrat plus y kvadrat teng 6 bo'lsa, 2x y teng 3 ga qo'shsak, x kvadrat 2x y plus y kvadrat teng 9. X plus y ning kvadrat teng 9 ga, ya'ni x plus y teng bo'ladi 3 ga. Modulni so'raganligi uchun plus 3 ni olamiz. 90-chi savol, ko'p ekan 90-chi savol. Xo'sh, dastavval mana bu 3 berilganiga ahamiyat beramiz. 75 ni 3 orqali yozishimiz kerak bo'ladi. 3 ko'paytirilgan 25 ning b darajasi. 81 ga 3 ning 4-chisi. 3 ning o'rniga 5 a deb yozamiz. 5 a. Demak, mana bu 3 kelyapti, 5 a deb yozaylik. 25 ni 5 ning kvadrati deb yozamiz. 3 ning o'rniga 5 a deb yozaylik. 4 ko'paygan uchun 4 a. Asoslar bir xil, ochib boramiz qavsini. 5 a b plus plusgacha bor hali ko'paytiruv 5 2b barobar 5 4a. 5 larni tashlab borsak endi bo'ladi ab plus 2b barobar 4a. A ni b orqali ifodalaying degan. Demak, mana bu ab ni bu tarafga olib o'tamiz. 2b 4a minus ab. Ikkalasidan ham a ni qavsdan tashqariga chiqarib borsak a 4 minus b barobar 2b. Ya'ni a teng bo'ladi 2b 4 minus b ko'rinishidagi javobga ega bo'lamiz. U holda 2b 4 minus b bo'lsa, bu bizda a javobga to'g'ri kelar ekan. Navbatdagi savolimiz 91-chi savol ham xuddi mana shu yo'sinda davom ettiriladi. Bu yerda 5 berilgan. 20 ni 5 ko'paytirilgan 4 ga b darajasi. 125 ni esa 5 ning 3-chi darajasi deb olsak bo'ladi. U holda 5 ning o'rniga 2 yozamiz. 2
2a bana 4 örneğe 2'nin kvadratı ve bana 5 örneğe 2a ve 3 kopya 3a. Bu kısaltmayımız. Kavsa açıyı koyalımız. 2 abi. 2 kopya 2 b. 2'nin 3a. Asosları taşlayıp koyalımız. Abi plus boladı. Kopya turu bol geldiği için. Barabar 3a. Şimdi bana a orkali ifadeleyin degen. Bana çıkarıp koyalımız. A plus 2 barabar 3a. Yani b teyim boladı. 3a taksım. A plus 2. D cevap. Navbatdagi savol 92. testimiz. 92. testimiz 2 va mantiqa ham 5 ahamiyatli ekan. Xuddi boyagining o'zi bu endi A B orqali ifodalanadi degan ekan. Xuddi shu savol o'zi. Demak, xuddi shu savol bo'yicha davom ettiramiz. Demak, mana bu yerda endi A ni B orqali ifodalanadi. Bu yerda endi A ni topamiz. Demak, mana bu kısmından devam ettirsek oson bo'lar ekan. Plus A'nı bu tarafı minus A'nı kılıp alıp 3A minus A'nı 2B A'nı kaosunu başkaları çıkarsak 3 minus B. Demek ki A teyim bo'ladi. 2B 3 minus B ko'rinishda. 2B 3 minus B C cevabı doğru kelar ekan. Şu bilan ushbu mavzumuz ostida berilgan testlarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi.